Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Ramazon Hayit bayrami munosabati bilan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonga asosan 65 nafar mahkumlarga nisbatan kechirimlilik prinsipi qo'llanilgan edi. Ular orasida 7 nafar surxondaryoliklar ham bor. Viloyat hokimligi binosida o'tkazilgan yig'ilishda ushbu shaxslarni jamiyatga moslashtirish, foydali mehnat bilan band qilish choralari ko'rildi. Kechirimli bo'lish, rahim, mehr ko'rsatish, adashganlarga imkon berish bu jamiyatimizda qaror topgan insonparvarlik tamoyilining amaldagi ifodasidir. Bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolganlarga o'zi va yaqinlari uchun manfaatli to'g'ri yo'lni ko'rsatishga qaratilgan xayrli ishlar ko'lami tobora ortib borayotgani esa jamiyatimizda inson qadri ulug'lanayotganidan darak beradi. Prezidentimizning af etish to'g'risidagi farmoniga asosan bugun oilasi bag'riga qaytgan fuqarolar bilan birma-bir uchrashgan viloyat hokimi va ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ular bilan samimiy muloqot o'rnatishdi. Bildirilgan ishonch bu katta mas'uliyat ham ekanligini uqtirishdi. Men Eshqulov Orifjon Panjqulovni 1999-yil 5-may kuni Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilganman. O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi bilan 4 yil ozodlikdan mahrum etilganman. 29-aprel kuni ozod etildim zonadan. Ozodlikda qanaqaligini tushunib keldik. Bugun viloyat hokimimiz shaxsan o'zlari taklif qilib biz bilan o'zini bir yaqin insonidek samimiy gaplashib muammolarimizni qo'ldan kelgancha hal qilishga harakat qilib, sovg'a salomlar berib jo'natishdi. Hammasiga rahmat, prezidentimizga, xalqimizga, hokimimizga, hammasiga rahmat. Prezident afv bilan kelsam, uyda sharoitim bir devorlarim eskirib, og'nab qolgan, o'sha o'zimni ancha o'zimni aybdor his qildim. Shuncha vaqt o'tib ketib, oilamga yordam bera olmaganligimdan, oilamni bir qiyin ahvolda qolganligidan o'zimni aybdor his qilaman. Xudo xolosa endi to'g'ri yo'lda o'zimni tanib mana shu mahallamga, oilamga, yurtimga prezident afvini oxlashga va xizmat qilishga harakat qilaman, va'da beraman. Samimiy muloqotlar jarayonida kech bo'lsa-da to'g'ri chiqarilgan xulosa va pushaymonlik kishini yorug' yuzli qiladi. Buning uchun mahalla ahli bilan birdamlik, hamjihatlikda, jamoat ishlarida faol ishtirok etish kerak. Toki adashganlarga imkon berish o'zini oqlaydigan xayrli amal ekanligini sizlar orqali xalqqa yetkazaylik, dedi viloyat rahbari. Men Xudoyqulov Manuchehr, Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanida tug'ilganman. Hozirgi vaqtda Muzrabot tumanida yashab kelmoqdaman. Mana shu muddatimdan oldin prezidentimiz af berib, shu hayit ayomlariga af berib, muddatimdan oldin chiqardilar meni. Shu prezidentimizga rahmat. Shu endi ko'rib, shu pushaymon bo'lib, chin ko'ngildan chiqib, endi shu mehnat qilib chin insonga aylanamiz, Xudo xolasa. Shu pushaymonmiz endi qilgan ishimizdan. Aytish kerakki, viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etilganlarning ijtimoiylashuvini ta'minlashga qaratilgan tadbirlar muntazam ravishda olib borilmoqda. Mas'ullar af etilganlarning yashash xonadoniga borib, ijtimoiy turmush tarzini o'rganib, profilaktik suhbatlar o'tkazishmoqda. Joylardagi tibbiyot birlashmalarida tibbiy ko'riklardan o'tkazilib, zarur tibbiy yordamlar ko'rsatilyapti. Albatta, bu g'amxo'rlik va e'tibor oilalarning tugalligi, fuqarolarning yurt taqdiri va ravnaqiga nisbatan daxldorligining oshishi xalqning roziligiga sabab bo'ladi-da.